Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga bir qisqacha reklama. Otash akam reklama qilgandan beri biletlarimiz juda ham tez ketmoqda. Boshlaymiz, omadingizga. Ruz oyida yaxshi niyat yarim mol deyshadi. Aziz do'stlar, bizda Cruz avtomobili va Spark avtomobili o'yinimizga qo'yilgan. Bundan tashqari yana 20 ta insonga 5000 rubldan pul yutuqlarimiz ham mavjud. Aziz do'stlar, omadingizni sinab ko'ring. Agar siz Rossiyada bo'ladigan bo'lsangiz, ko'rib turgan Sberbank kartamizga 1000 rubl o'tkazamiz. Agar siz O'zbekistonda bo'ladigan bo'lsangiz, ko'rib turgan Uzcard kartamizga 150 ming so'm o'tkazamiz. Agar siz Sberbankga ham Uzcardga ham tashlash imkoni bo'lmaganda, administratorga murojaat qilamiz. Administrator sizga pasport kopiya tashlashadi. Bankka borib 15 dollar o'tkazasiz. 50 dollar o'tkazsiz, 3 bilet, 100 dollar o'tkazsiz, 7 bilet registratsiya qilib beradi. Omadingizni sinab ko'ring. Hammaga omad tilaymiz. Ro'zoy muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar. Assalomu alaykum demoqchi edim, hech kim yo'q ekan. Yo, bismillohir rohmanir rohim. Otash ustiga nima bo'ldi? Ya, to'kirdimi? Ado bo'ldimi? Yes! Ey, nima qilyapsiz, ey? Ishtiqomay. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yoqimli ishlaringiz. Qandaysiz aka? O'zingiz assalomu alaykum. Ishlaringiz qanday? Bachalaringiz katta bo'libdimi? O'zingiz yotib. Avriy yotibmiz-a. O'zingiz yotib o'zingiz turibsizmi? Yeganingizni o'zingiz hazm qilyapsizmi? Men kelishimga aziz do'stlar, go'shtlarni yeb qo'yishdi. Mana aziz do'stlar, ko'pchilik o'ylaydi-da, otashda nima yeyapti deb. Non kabob mana, non kabob. Non kabob. Bajarsa. Go'shtlar bo'chida. Go'sht kabob. Pomidor kabob. Ishlaringiz qanday? Yaxshi. Charchamayapsizlarmi? Mana aziz do'stlar, xullas bu narigi uyni buzib tashlashibdi-da, keyin o'zlari bu yoqqa o'tib olishibdi. Zure salqingine mazze. Shu ketganimizga yo'qdi-da. Uzoq yo'ldan kelyapmiz, issiqqam shundan xallam chiqiladigan zure yopishib. Gap bo'lishi mumkin aziz do'stlar. Ko'rishlaringiz mumkin, shikka turkalar polni bo'libdi. Atkozlar вообще chiki-chiki bo'lgan, bu taraf ham chiki-chiki. Yana bitta silay bor, xudo xolasa. Bor. Hozir o'zi asta-asta yorila boshlabdi. Yorilib bo'lgandan keyin ha. Nima yorila? Men bitta ikkita joyi sal-sal trishinasi bor ekan. Magani. U shpatillar osi. Shpatillikmi? Yorilmaydi, qabi. Assalomu alaykum aziz do'stlar, yaxshimisizlar? Charchamasdan yuribsizlarmi? Shoq vlogs kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, bizning operatorimiz yo'q, shu sababdan mana bizning operator o'zimiz qo'limiz. Sizmi? Bo'ldi. Otash aloqaga oylik beramiz va operator qilib ishga olamiz. Assalomu Tuyun taxlab qo'yishibdi xullas. Bu birinchi siloy, ha? Birinchi. Yana bitta siloy bor. Uy bo'lgan ikkinchi. Kiyov qanday? Narkimi? 1 soat. Ha, kiyov, ma'zuzi kiyov. Kiyov ko'rishlaringiz mumkin. Kiyov uyiga ketaman degan yotdimi? Uyga nima qilar, to'g'rimi? Uyda ish qilaman. Toppa-to'g'ri uyda ish qilish kerak. Siz qanday o'zi? Yaxshi. Bachalaringiz katta bo'libdi. Ha, balad ko'rganmiz yo'q-ku. O'zingiz yotib o'stiribsiz. 10 kundan beri cho'lga yuribmiz. Nima bo'libdi? Cho'lga yuribmiz. Sizni shigina abzor chiqaribsiz yana bitta. Ha? Odamlar kulib, alo gap yo'q, alo gap. Mana aziz do'stlar, usta alovdan eksklyuziv devor o'pirish. Bu devor ham butun bo'lib ketdi-ku. Ustidan urib ketaverishibdi, ha, buni. Bizni ham qo'rqay bo'ladi-da. Uzoqsizlar endi. Kerak emas, mayli. Ustada endi. Mag'al odamni kerak, yaxshi bilan bir berish kerak. Ustagan ham yo'q-da bu. Oz, men bu to'g'ri o'rnab kelganmi, kech bo'lib qoldi, lekin buzganlarimiz ham. Yana sal olinamdi, chopiladi-da. Ular qatti. Chopiladi-da u. Chopamiz. Mana ular ketgani keldi. Nomiga turgan ekan-da o'zi.
üstünü sürürüm ya. Onu da aynı iş kalacak. Tamam ya. Kapılma gelin abi. İşte şunu bitirin ya. Dur tabi. Şimdi ya, şimdi çapılma gelin ya abi. Tamam. Çapılsaydı. Şöyle Çöpü kendine buna kemez diyeyim de. Yok. Xullas az dostlar, ben ko'rib turganlaringizda qurilishlar avjida, polni hammasi akfalar o'rnatib qo'yishgan, akleshik derazalari ham. Mana o'sha chiroyli qilib o'rnatildi akfalari ham. Alloh rozi bo'lsin qilib bergan akalarimizdan. Kattakon rahmat. Mana derazalarni ham ko'rishingiz mumkin. Zo'r bo'lgan. Bu taraflar polni o'zishga turkasi bo'libdi. Tarafam polni bitgan. Mana akamiz. Kuchingiz ham bor ekan-a mana bu yoqda. Kuchukcha, bobikcha. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Yangi yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Ishlar zo'rmi? Xudoga shukr. Yaxshilanmoq. Zo'r, xudoga shukr. Charchamayapsizmi o'zi? Ishlar qanday bo'lyapti? Zerikmayapsizlar? Yaxshi. Yaxshi, zerikmayla. Nima yapasiz? Nima qilasiz? Yo'q. Gaz tugaganda choy qaydan? Gaz kelmayapti. O'z sleb bom pasen, o'chib turam. Gaz balloni aytmoqchi, oqma gaz yo'q-ku. Yaxshi, yaxshi. Bir kun non qilursangiz, aytsangiz, bir kun oldim. Zavaqtliroq kelamiz, Islom aka. Qashqadaryo osh qilib, non qilib beradilar. Ustalar ham sog'inib ketgandir. Qashqadaryo chiqib beramiz o'zimiz. Hali bormi non? Nonimiz bor. Unchi? Unimiz ham bu ana bochkaga. Ha, bochkaga solib qo'ygansizmi? Ha, bo'ldi. To xolos Qashqadaryo osh non qilib beramiz, o'zlaringiz ham ko'rasizlar. Bizaniki boshqacha bo'ladi-da, dumaloq bo'ladi. Sizlarningizda katta bo'lar ekan. Ustalar qilib beramiz. Shka turkalar ham ancha bo'pti-da. Endi o'zlaringiz bugun endi bu yerda yotib turasizlar paka. Bu xonada. Shu yerda yotib turasizlar. Ustalar uni buzishyapti-ku. Endi buzishsa. Bu shkatulka bo'ptimi deyman-a? Ha. Ancha akkuratni yo'q qoldi aziz do'stlar. Mana shpaklyovkalari polni bo'lgan. Atkozlarni ham e'tibor berasizlar, juda ham chiroyli chiqqan atkozlar. Gap bo'lishi mumkin emas. Xullas shunaqa gaplar. Bu tarafda atkoz ham, bu eski deraza qolgan o'zini o'rnida. Eski deraza o'zini o'rnida. Patolog ham o'zida qoladi. Mana qaldirg'ochlarimiz, barakali uyga qaldirg'och keladi deysan. Mana qaldirg'och keldi. Xullas shunaqa gaplar. Tashqarini mana bu yoqda xudo xolasa patolog qilamiz. Patologini chiroyli qilishimiz kerak. Bu xonani ichiga ham patolog qilamiz. Nima bo'libdi? Anonga qoqilgan ekan. Bu tarafga o'tmagan ekan. Stoyga g'alat qo'yilgan ekan, lekin mana bu taraf minmagan ham. Bu qolgan. Yo'qda menga yo'q. Minmaya. Ha, ancha yil bo'ldi buni. Ma'lum ota-onam davrida qurgan. Odam bo'lmagan.
Degan yaxshi ekan. Baqvatimni ham. Bolorlar, qarang kattaligini. Bolorlar yaxshi. Masin tepasidan chiqqan patolog qayerda ekan, ey? Yoqqan, yoqdi-ku. Ha, yoqib yuborganmi? Yoqdi, ishga yoq. Bekor qilibdi-da. Xullas az do'stlar, endi tashqi tarafga ham o'tishadi bundan keyin. Hozir tashqi tarafni ham polni qilishadi. Bu taraflar shkaturka bo'ladi, oldi tarafi ham. Oldi taraf shkaturka bo'lib, keyin ustidan nima qilishdi, hali yana maslahatlashamiz. Eshik o'zini o'rnida qoladi. Degandan tip patolog, ikki taraf shkaturka, eshiklar akfa qo'yilgan, ikkalasi ham. Qurilish yaxshi bo'lyaptimi? Ha, xudoga shukr, yaxshi. Uylarimiz chiroyli bo'libdi. Ana kommentariyalarni o'qiyapmiz. Yaxshi fikrlar bildiribdilar. Rahmat sizlarga. Alloh sizlardan rozi bo'lsin, ilohim. Hamisha qo'limiz sizlar uchun duoga. Duo qilib o'tiramiz sizlarni. Charchamanglar, ilohim. Aksariyat bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz Moskvadan-da. Moskvada shu musofir yurtda, endi Moskvada emas, musofir davlatlarda yurgan yurtdoshlarimiz, ularning haqqiga duo qiling. Nima bo'lsa, shu duo qilsangiz bo'ldi, ularga shu narsa kerak. Ha, ilohi amin, ularni Alloh qo'llab-quvvatlasinlar, ro'zay Ramazon oyiga biroq hamisha topganlari oltin bo'lsin. Bizaga yaxshilik qilganlar, Alloh ularga ming barobar qilib qaytarsin. Rahmat sizlarga akajonlarim. Uylarim chiroyli bo'libdi. Xudoga shukr, sizlarga ming rahmat. Ilohim charchamanglar. Hamisha bachalaringiz boshiga sog' bo'linglar. Biz hamisha sizlarni duo qilib o'tiramiz. Ruiza voyga yaxshi niyatlaringizga yetinglar, ilohim. Aytganingiz kelsin. Xudo xolasi yaxshi bo'ladi.